Assalomu alaykum. Jinoyat haqiqati va adolat turkni ostida efirga uzatilayotgan tezkor xabarlar ko'rsatuvining bugungi soni orqali viloyatimiz hududida sodir etilgan huquqbuzarliklar va jinoyatlar, ularning oqibatlari, bunday holatlarning oldini olish borasida amalga oshirilayotgan profilaktik tadbirlar haqida so'z yuritamiz. Yil 22-oktyabr kuni Termiz shahri Abdulla Avloniy mahallasida yashovchi fuqaro Adham Nosirov shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilgan. O'z arizasida 2020-yil 10-oktyabr kuni tanishi shaharning shifokor mahallasida yashovchi fuqaro Nizom Omonov uyida usta sifatida ishlab kelib, narxi taxminan 3 million so'mlik bir dona RTL televizorini o'g'irlab ketganligini bildirgan. 23-oktyabr kuni Nizom Omonovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Yil 22-oktyabr kuni Termiz shahri Bog'ishamol mahallasida yashovchi fuqaro Murod Nosirov shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilgan. O'z arizasida joriy yilning 13-iyul kuni yashash uyida turgan narxi taxminan 1 million so'mlik velosipedini noma'lum shaxs o'g'irlab ketganligini ma'lum qilgan. Ko'rilgan choralar natijasida ushbu o'g'rilikni Denov tumani Soqibkor mahallasida vaqtincha yashagan viloyat ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi reabilitatsiya qilish markazida saqlanayotgan Akrom Temirov sodir etganligi aniqlanib ushlangan va ashyoviy dalil olingan. 24-oktyabr kuni Akrom Temirovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Yil 30-sentyabr kuni Jarqo'rg'on tumani Mehnat Rohat mahallasida yashovchi fuqaro Inobat Kattayeva tuman ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qilgan. Mazkur arizaga ko'ra 2020-yil 6-iyul kuni tanishi tumanning Surxon sohili mahallasida yashovchi tadbirkor Jamshid Xudoyberdiyev o'g'lingizni ishga olaman deb aldab 20400 AQSh dollarini olib o'zlashtirib ketganligini bildirgan. 23-oktyabr kuni Jamshid Xudoyberdiyevga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Yil 23-oktyabr kuni Qashqadaryo viloyati Qarshi tumani Ochopar mahallasida yashovchi fuqaro Ulug'bek Mansurov Termiz shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilgan. Unda 2019-yil avgust oyida Qumqo'rg'on tumani Qarsoqli mahallasida yashovchi fuqaro Umid Yoqubov uning ishonchiga kirib, Tojikiston Respublikasidagi tibbiyot institutiga o'qishga kiritaman deb, shaharning Alpomish mahallasi hududida 3 million so'm va 1000 AQSh dollarini olib o'zlashtirib ketganligini bildirgan. 23-oktyabr kuni Umid Yoqubovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Yil 25-sentyabr kuni Jarqo'rg'on tumani Kunchiqish mahallasida yashovchi fuqaro Saida Rahmatova tuman ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qilgan. O'z arizasida 2019-yil sentyabr oyida tanishi tumanning Qorayontog' mahallasida yashovchi fuqaro Nargiza Eshonova ishonchiga kirib, 5 dona tilla uzuk va 2 dona tilla zanjirlarini sotib beraman deb aldab olib ketib, o'zlashtirib yuborganligini bildirgan. 24-oktyabr kuni Nargiza Eshonovaga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Yil 24-sentyabr kuni Oltinsoy tumani ichki ishlar bo'limi va Milliy gvardiya xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazilgan. Tadbir davomida tumanning Chep mahallasida yashovchi fuqaro Mirza Qoshimov yashash uyida qimorxona tashkil etib, mahalladoshlari Sanjar Hakimov, Yo'ldosh Najimov va Asliddin Abdusalomovlarga qimor o'ynashlari uchun sharoit yaratib berganligi aniqlanib, 100 AQSh dollari, 423 ming so'm pul va 2 dona o'yin kartalari ashyoviy dalil tariqasida hujjatlashtirib olingan. 21-oktyabr kuni Mirza Qoshimovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.
2020 yil 5 avgust kuni Shorchi tumani Oliy Himmat mahallasida yashovchi fuqaro Gulchehra Safarova o'zining yashash uyi tomorqasida bog'lab qo'yilgan bir bosh narxi taxminan 5 million so'mlik qora molini noma'lum shaxs o'g'irlab ketganligini bildirgan. Ko'rilgan choralar natijasida ushbu o'g'irlikni tumanning To'la mahallasida yashovchi Anvar Sodiqov sodir etganligi aniqlanib ushlangan va ashyoviy dalil olingan. Yil 13 iyul kuni Uzun tumani Yangi hayot mahallasida yashovchi fuqaro Go'zal Saidova majburiy ijro byurosi Uzun tuman sudi tomonidan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 41-moddasi bilan ma'muriy javobgarlikka tortilib 446 ming so'm jarima jazosi tayinlangan, ammo o'ziga to'g'ri xulosa chiqarmasdan takroran 2020-yil sentyabr oyida turmush o'rtog'i tumanning Yangi hayot mahallasida yashovchi fuqaro Kamol Berdiyevning qo'l telefon apparatiga haqoratli gaplarni jo'natganligi aniqlangan va bu haqda Kamol Berdiyev Uzun tuman prokuraturasiga ariza bilan murojaat qilgan. To'plangan hujjatlarning tekshirish muddati tuman prokurori tomonidan 1 oy muddatga uzaytirilgan. 22-oktyabr kuni Go'zal Saidovaga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 140-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Diqqat qidiruv. Shorchi tumani prokuraturasi tomonidan tumanning Elbayon mahallasida yashovchi 2004-yil 8-mart kuni tug'ilgan Ashurov Muzaffar Shodiyevich qidirilmoqda. Ashurov Muzaffar Shodiyevich Shorchi tumanida tug'ilgan, millati o'zbek, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi, ma'lumoti o'rta, oila a'zolari bilan tumanning Elbayon mahallasida yashab kelgan. Ashurov Muzaffar Shodiyevichning belgilari: bo'yi taxminan 140-150 sm atrofida, rangi bug'doyrang, sochi va qoshlari yoysimon va qora rangda. Yuzi ovalsimon, ko'z qorachig'i qora, tishlari tabiiy va butun. Alohida belgilari: o'ng yuzining jag' qismida jarohatdan qolgan chandiq mavjud. O'sha kuni uning egnida qora yengli jemper, ko'k rangli jinsi shim va oyog'ida qora rangli krossovka, qo'lida qora rangli yelkaga taqiladigan sumkasi bo'lgan. Ashurov Muzaffar Shodiyevichni ko'rgan, u haqda biror bir ma'lumotga ega bo'lgan fuqarolardan Shorchi tuman prokuraturasining 76 kodi bilan 225 66 48 telefon raqamiga yoki ichki ishlar bo'limlarining joylardagi tayanch punktlari orqali xabar berishlari so'raladi. Yil aprel oyida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 2-qismida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etib, jinoiy javobgarlikdan qochib yurgan Muzrabot tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan qidiruvda bo'lgan tumanning Yangi yer mahallasida yashovchi Jamol To'xtayev 23-oktyabr kuni Bandixon tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan tuman hududida yurganligi aniqlanib ushlangan. Yil dekabr oyida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etib, jinoiy javobgarlikdan qochib yurgan jinoyat ishlari bo'yicha Sariosiyo tuman sudi tomonidan qidiruvda bo'lgan tumanning O'zbekiston mahallasida yashovchi fuqaro Asadbek Kenjayev 26-oktyabr kuni xizmat safarida bo'lgan viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan Toshkent shahrida yurganligi aniqlanib ushlangan. Yil 22-oktyabr kuni Qumqo'rg'on tumani Surxon sohili mahallasi hududidagi transport vositalari harakatlanishi uchun mo'ljallanmagan yo'lda tumanning Saxovat mahallasida yashovchi Oybek Nazirov boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtoulov bilan harakatlanib kelib, boshqaruvni yo'qotishi oqibatida yo'lning chap tomonidagi Sherobod kanaliga ag'darilib tushgan. Natijada Lacetti rusumli avtoulovi yo'lovchisi tumanning Saxovat mahallasida yashagan Azamat Shukurov olgan tan jarohatlari oqibatida kasalxonada vafot etgan. Holat yuzasidan 22-oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Yil 29-sentyabr kuni Denov tumani Jomi mahallasi hududidan o'tuvchi 4R108 avtomobil yo'lining 5-kilometrida tumanning Vodiy mahallasida yashovchi fuqaro
Aziz Islomov boshqaruvidagi Nexia rusumli avtomashinasi bilan qarama-qarshi tomondan harakatlanib kelayotgan tumanning Chag'onyon mahallasida yashovchi Alisher Ergashev boshqaruvidagi Cobalt rusumli avtomashinasi bilan to'qnashgan. Natijada Cobalt avtomashinasi haydovchisi Alisher Ergashev sud tibbiy ekspertizasining xulosasiga ko'ra o'rtacha og'irlikdagi tan jarohati olib kasalxonaga yotqizilgan. 20-oktyabr kuni Aziz Islomovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Yil 12-oktyabr kuni Denov tumani Istiqlol mahallasi hududidan o'tuvchi 4R 100 avtomobil yo'lining 6-kilometrida tumanning Sanoatchilik mahallasida yashovchi fuqaro Davron Otayev boshqaruvidagi Damas rusumli avtoulov bilan yo'lni chapdan o'ngga kesib o'tayotgan piyoda tumanning Lochin mahallasida yashovchi fuqaro Zebo Qodirovani turtib yuborgan. Natijada Zebo Qodirova sud tibbiy ekspertizasining xulosasiga ko'ra hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohati olib, 23-oktyabr kuni kasalxonada vafot etgan. 23-oktyabr kuni Davron Otayevga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Yil 24-sentyabr kuni Angor tumani Bahor mahallasi hududidan o'tuvchi 4R 102H avtomobil yo'lining 14-kilometrida Jarqo'rg'on tumani Ismoil Tepa mahallasida yashovchi Botir Xushboqov boshqaruvidagi Nexia rusumli avtomashinasi bilan Jarqo'rg'on Angor yo'nalishida harakatlanib kelib, qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Qumqo'rg'on tumani Islomobod mahallasida yashovchi fuqaro Hasan Yo'ldoshev boshqaruvidagi Cobalt rusumli avtomashinasi yo'liga chiqib ketishi oqibatida to'qnashgan. Natijada Nexia avtomashinasi yo'lovchilari Jarqo'rg'on tumani Ismoil Tepa mahallasida yashovchi Nodira Egamberdiyeva sud tibbiy ekspertizasining xulosasiga ko'ra o'rtacha og'irlikdagi shikast va uning voyaga yetmagan qizi Diyora Rahimova sud tibbiy ekspertizasining xulosasiga ko'ra hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohatlar olib kasalxonaga yotqizilgan. 24-oktyabr kuni Hasan Yo'ldoshevga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Aziz va xodoshlar, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olishga barchamiz mas'ulmiz. Yuqoridagi kabi turli jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning sodir etilmasligi uchun sizdan yon atrofingizga doimo e'tiborli bo'lishingizni va turli ko'ngilsizliklarning oldini olishga o'z hissangizni qo'shishingizni so'raymiz. Zero yurt tinchligi va osudaligi sizu bizga bog'liq. Ko'rsatuv Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlandi. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling.